Pasport усилитель lar yechilmagan. 2013. Yurgan kilometrichi? 165 ming. Aniq, a? Aniq javob. Tekshirish bo'laveradi. Motor qilingan. Motor yangi qilingan. 160 mingda motor qilib, подрамник lar tiniq ekan, lekin, a? Усилитель lar yechilmagan. 2013. Gazi bor. Ходовой motorlari chu, to'rtta balon yangi ekan, a? Balonlar yechilmagan. Aha. Простой. Yetar. Gen chiqaveradimi? Yenali chiqadi. Nechi pul? Yema egasidan chiqadi. Puli. Puli 31 ga berib yuboramiz. 3000 da. Zo'r, 3000 ga berib yuboraman. 30 narsa bo'lsa 3 ga beramiz. Telefon raqami? 99 99 228 228 02 09. 02 09 ga aloqaga chiqaverasizlar. 2013. Yema egasidan chiqadi. Gen egasidan chiqadi deyapti. Tugab qolsa yana qilib beraman deyapti. 3000 dollar. Kapot yopingchi. Tiniq ekan mashina. Kapot uchida bor ekan, a? Ha,